Agar sizni ham yuzingiz shunaqa va bunaqa yaltirashini xohlasangiz, demak siz xuddi shu naborni ishlatishingiz kerak. Bu naborning ichida toner, sivoritka, krem va даже SPF gacha bor va barchasini sostavida PDRN bor. Agar siz ham yuzingiz yaltirashini xohlasangiz, demak siz kosmetikani sostavida PDRN borini ishlatishingiz kerak. Men sizlarga Seleva brendidan sostavida PDRN bor uxudni sizlarga tanishtirmoqchiman. Birinchi bo'lib tonerdan boshlaymiz. Toneri qanaqa? Toneri ko'pikli bo'ladi. Bu boshqa kosmetikalarga qaraganda bunisi boshqacha. Hech ko'pikli tonerni ko'rganmisiz? Buni bir ikki marta ishlatib ko'rdim. Shunaqa zo'r effekt berdi. Yuzimni yaltirashni qaranglar, peshonam yaltirash ko'rinyaptimi? Aynan shu yaltirash xuddi shu uxuddan keyin paydo bo'ldi. Buni ketma-ketligini sizlarga ishlatib ko'rib hozir aytaman. Birinchi bo'lib tonerini surtamiz. Tonerini surtab bo'lgandan keyin undan keyin sivoritkasini surtamiz. Sivoritkasi shunaqa shpritsli. Buning ignasi yo'q, shunchaki ichidagi mahsulotni olib ishlatish uchun. Mana. Buni ko'p emas, ozgina surtasak bo'ldi. Ishonaveringlar, shu naborni ishlatishni boshlaganingizdan keyin уже bittadan keyin yuzinglar yaltirasha boshlaydi. Qaranglar, уже yuzim yanada yaltirashni boshladi. Sivoritkasidan keyin albatta kremini surtamiz. PDRN yuzdagi barcha dog'larni yo'qotib, yuzni bitta tonga keltiradi va yuz yaltirashida yordam beradi. Agarda sizni yuzingizda dog'lar bo'lsa, ajinlar bo'lsa yoki xiralashib qolgan bo'lsa, bemalol shu Seleva naborimizni ishlatib ko'rishingiz mumkin. Bu nafaqat yuzni yaltiratadi, balki-da yuzdagi dog'larni yo'qotib, ajinlar bilan kurashadi va yuzingizni shunaqa yosh ko'rinib yaltirashida yordam beradi. Kremidan keyin albatta SPF ni surtamiz. Bu SPF ham sostavida PDRN bor. Bemalol SPF gacha surtasangiz bo'ladi. Yuzimni qaranglar, уже 3 marta ishlatganimdan keyin shunaqa yaltirashni boshlayapti. Nara meni ham yuzim siznikiga o'xshab yaltirashini xohlayman deganlar bo'lsa, shu naborimizni olib ishlatib ko'ringlar. Buni rezultatiga o'zim javob beraman.